Andrew Tate'dan intervyu olayotgan paytda shunaqangi savol bergan, nimaga hozirgi kunda ko'plab insonlar ishyoqmas, dangasa bo'lib qolgan degan savolga u shunaqangi javob qilgan. The biggest issue that a lot of people don't understand is that every actual day is the meaningful. That you need to appreciate it. Every day you need to try again and again because sometimes you will get lucky and you shouldn't just to miss a lucky day. If you try every day. Tarjima shundan iboratki, что har kunlik kunimiz bu muhim kun. Bizning vaqtimiz, bizning kunimiz bizga muhim jihatga ega va bu narsani biz qadriga yetishimiz kerak. Har kuni ertalab turganimizdan keyin o'xshamayotgan narsamizni qayta qilishimiz kerak. Chunki bir xil payt o'xshab ketishi ham mumkin. Omad kulib boqishi ham mumkin. Agarda biz har kuni qayta qilsak degan frazani aytgan. Bundan xulosa shuki, har bitta kunimizda biz qadriga yetishimiz kerak. Har bitta ketkazadigan soatimizni, qanaqa insonlar bilan gaplashayotganlarimizni, o'zimizni qadriyatlarimizni o'ylashimiz kerak ko'pincha. Va shundagina siz o'zingiz yo'lingizni topa olasiz.